mana hozir ko'rdik, taassurotlar yaxshi. Endi yangi bir ijodiy eksperiment. Bo'lmaymanki, juda ham zamonaviy qilingan. To'xtab turgandan ko'ra qanaqa bo'lmasin eksperiment, ijodiy eksperiment mana shunaqa bo'lish kerak deb. Lekin ayniqsa yoshlarimiz uchun juda yaxshi kerak. Yangicha, lekin qarang, qoyada shunday narsa bor, qanaqa narsa bo'lmasin, baribir sevgi muhabbat birinchi o'rinda. Ozodaxon, tabriklayman. Yaxshi eksperiment, yaxshi eksperiment.